Assalomu alaykum, hurmatli 1847 chess kanali a'zolari. Kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Turli xil buyurtmalar haqida ma'lumot beramiz. Keyingi buyurtmamiz to'rtta eshikli shkafimiz. Bu ham dub Chesterfield laminatdan tayyorlandi. Eniga 45, mana ichida вешалка lari bor. Yana bu ham shifoxonaga tayyorlandi. Yana doktorlarimiz xalatlarni osib qo'yishlari uchun, ilib qo'yishlari uchun. Hop, 2 millimetrlik PVC laminatdan tayyorlandi. Ustkilari ham, yonlari shagr materialdan. Bu esa eshigi. Xo'p, eniga keladigan bo'lsak, eni 45, bo'yiga 180 va eniga esa 150. Bu esa eshik o'rnatilgan holati, mana. Xo'p. Доводчик janrida ishlatildi. Shagr materialimiz, ruchkalarimiz нержавейка. Janrlarni mana ko'rishinglar mumkin. Aytsat firmasiga tegishli. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting. Bundanda qiziq bo'lgan buyurtmalar haqida video joylab boramiz. Narxi qiziq bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldiring, like bosing va do'stlaringizga ulashib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.